Assalomu alaykum qadrli ustozlar, salomatmisizlar? Ko'pchilik so'rayapti, kuzgi attestatsiyaga qanday tayyorgarlikni boshlaymiz? Nega bu darajada erta tayyorgarlikni boshlayapsiz deb. Chunki biz ko'rib turibsiz, ona til va matematikadan 1-sinfdan 9-sinfgacha bo'lgan adabiyotlarni, darsliklarni o'rganamiz. Ilgari 1-sinfdan 4-sinfgacha yoki 1-sinfdan 6-sinfgacha edi. Bu safargi mavsumimiz 1-sinfdan 9-sinfgacha o'rgatamiz. 1-sinfdan 9-sinfgacha bo'lgan ona tili va matematika darsliklarini, mavzularini ko'rib chiqamiz va o'rganamiz. Biz aynan avgust oyigacha, may, iyun, iyul oylari ichida mana shu ona tili va matematikani mukammal o'rganamiz. Undan so'ng esa pedagogik mahorat qismlarini va darsliklarni, yana aytgancha, aynan tabiiy fan darsligi bo'yicha boshlang'ich ta'lim ustozi emas, aksincha tabiiy fan mutaxassisi, ya'ni aynan biologiya o'qituvchilarini olyapmiz. Biz boshlang'ich sinf o'qituvchilari tabiiy fandan dars o'tmaydi endi yopiq guruhlarimizda. Biologiya fan o'qituvchilari darslikni yaxshi o'zlashtirib olgan, ya'ni anchagina yaxshi nazariyasi yaxshi bo'lgan o'qituvchilar, haqiqiy mutaxassislar dars o'tadi. 1-sinfdan boshlab 9-sinfgacha bo'lgan barcha ona tili va matematika darsliklarini ko'rib chiqamiz, mavzularni o'rganamiz va tabiiy fandan ham o'zini mutaxassisi dars o'tadi. Shuning uchun ham atiga 40 ming so'mga to'lov qilib qo'shilib oling guruhga va mukammal tayyorlaning. Buning ichida 50 talik testlar, platforma testlari, har kuni darsimiz 20:00 da boshlanadi, 10:00 gacha davom etadi. 1 soatlik ma'ruza, undan so'ng esa mashqlar va misollar tahlillari bo'ladi. Ko'pchilik shuni so'raganligi uchun mana videoli murojaat qilyapman. Tezroq guruhimizga, kursimizga qo'shilib oling va attestatsiyaga o'ta mukammal tayyorgarlik ko'ring. Barchangiz bilan yopiq guruhda ko'rishguncha.